O'zbek tili fanidan 1-bosqich talabalari uchun 22-chi mavzu. Farmoyish hujjatlari va ularning turlari. Demak, bu mavzuni 2 reja asosida olib boramiz. Farmoyish deb nimaga aytiladi? 1-chi rejamiz, ikkinchisi buyruq va ko'rsatmaga nazariy ma'lumot beramiz. Farmoyish nima? Ma'lum tashkilot yoki muassasa ma'muriyati doirasida amal qilinadigan hujjatlardan biri farmoyishdir. U ham mazmunan buyruqqa o'xshab ketadi. Farmoyish yordamida ham xuddi buyruqdagidek shu tashkilot yoki muassasa doirasida jamoa yoki alohida xodimlar zimmasiga ma'lum yumushlarni amalga oshirish vazifasi yuklatiladi. Uning buyruqdan farqi shundaki, ular kadrlar masalasiga oid bo'lmaydi. Faqat ish faoliyati doirasini qamrab oladi va tashkilot yoki muassasa rahbari tomonidangina emas, balki o'rinbosarlar, bo'lim boshliqlari tomonidan ham chiqarilishi mumkin. Masalan, universitet doirasida farmoyishlar, prorektorlar, fakultetlar dekanlari tomonidan chiqariladi va o'z faoliyatlari doirasida huquqiy, ma'muriy kuchga ega bo'ladi. Uning buyruqdan yana bir farqi shundaki, buyuraman so'zi o'rniga tavsiya qilaman, ruxsat beraman, ma'qullayman singari so'z va iboralar ishlatiladi. Biz demak, farmoyishdan namuna berganmiz. Ta'mirlash ishlarini o'tkazish to'g'risida farmoyish yiliga sanasiga diqqat bilan qarang, asosiy matnini o'qiyman. 3-sex avariya holatiga tushganligi munosabati bilan yuklayman. 1-chi, 3-sexda zudlik bilan ta'mirlash ishlari o'tkazilsin. Mas'ul ta'mirlash texnika bo'limi boshlig'i Makarov. Bajarish muddati berilgan. 2-chi, ta'mirlash ishlarini nazorat qilish 3-sex boshlig'i Turopovga topshirilsin. Albatta, bu hujjat korxona direktori tomonidan muhrlangan, shaxsiy imzosi qo'yilgan rozilik belgisi berilgan. Buyruq deb nimaga aytiladi? O'z muhri va shtampiga ega bo'lgan tashkilot yoki muassasa doirasida yuritiladigan asosiy hujjatlardan biri bo'lib, shu tashkilot yoki muassasa uchun muhim hisoblanadigan vazifalar uning yordamida hal etiladi. Huquqiy hujjat bo'lgani uchun buyruqni bajarish mazmunidan kelib chiqib, uni ijro etish vazifasi yuklatilgan shaxslar uchun bu majburiy sanaladi. Ijrosi amalga oshmay qolgan taqdirda esa bu shaxslarga nisbatan ma'muriy chora ko'riladi. Diqqat qiling, buni bajarish majburiy va ma'muriy chora ko'riladi. Shuning uchun buyruqni chiqarish murakkab jarayon hisoblanadi va zaruriyatga qarab unga imzo chekadigan rahbar o'z o'rinbosarlari, tegishli bo'lim boshliqlari va mazkur buyruqni bevosita bajaruvchilar bilan oldindan kelishib olinadi. Oldindan o'ylab, kelishib chiqarilgan buyruq to'laligicha bajariladi hamda tashkilot va uning rahbariga obro' keltiradi. Hayotda buning aksi ham bo'lishi mumkin. Buyruqlar ikki yo'nalishda chiqariladi: asosiy faoliyatga va kadrlarga tegishli buyruqlar. Tashkilot yoki muassasaning asosiy faoliyati 1-turdagi buyruqlar asosida olib boriladi. Ular asosida xodimlarning kunlik va haftalik ish vaqti, o'quv yurtlarida o'qituvchining o'quv soatlari hajmi, amalga oshirishi lozim bo'lgan vazifalar, ma'naviy moddiy rag'batlantirish, maosh belgilash va lozim bo'lganda ma'muriy choralar ko'rish, ma'lum sanalarda amalga oshiriladigan tadbirlar singari holatlar rasmiy tarzda belgilab qo'yiladi. Bunday buyruqlar tashkilot yoki muassasaning o'z tashabbusi, ba'zan yuqori tashkilotlardan kelgan buyruq, farmoyish va ko'rsatmalarni bajarish maqsadida yuzaga keladi. Ularning ijrosi har bir mahkamada o'zlari belgilagan tartibda nazorat qilib boriladi. Buyruqning asl nusxasi O'zbekiston Respublikasi gerbi tushirilgan maxsus blankada qog'ozda rasmiylashtiriladi. Dastlab yuqori tashkilot yoki vazirlikning nomi, shundan so'ng buyruq chiqaruvchi tashkilot yoki muassasaning nomi va o'rtadan buyruq degan so'z yoziladi. Uning pastidan chap tomonda hujjat sanasi
Оң таманда тәртип рақамы, біраз пастан ортада бұйрық шыққан жой номы көрсетілады. Яңғы қатардан чәп таманда бұйрықның нима хақты екенлігі, яни сарлавхасы язылгач, асаси мәтін берілады. Ва ақырыда тәшкілат ва муасаса рахбары таманда имза чекілады. Демек, біз намуна бергенміз, намунаға қарайң, бұйрықның шартлы рақамы, елі санасы ва бұйрықның асаси мәтініге қарайң, психологик экспертизаларыны өткізішіні вақтинчалік тоқтатыш хақыда. Бұйраман, бұйрықның тәркебі қысмы кетті, асас кетті ва ректор таманыдан тастықланген имзасы білін бұ худжаттыр. Демек, көрсәтмеге назари тарих береміз. Көрсәтме, идараларда ахпарат методик түстегі масалалар, шүніңдік бұйрықлар, йорықнамалар ва башқа худжетлерінің ижирасы білан бағлық, тәшкілі масалалар юзастан чықарладыген хукуқи худжеттір. Көрсәтмелерге бірінші рахбар, шүніңдік лазым болса баш мухандис, уларның орынбасарлары имза чекіш хукуге еге. Көрсәтме, масасаның хас іш қағазыге басылады. Ухам бұйрық кәбі адатта сарлау қабылан язылады. Асас фармайш қысымлардан тәркеп топады. Асас қысымызда фалан мақсатта, фалан бұйрықны бәжарыш үшін кәбі таамылге кірген ибаралар қолланады. Ва юкілеймен, тәвсей етемен сөзлері білен фармайш қысымы башланады. Муайян қадымге оның қызмат лавазымы вазифелерге кірмейдіген ішлер юкілетілсе тәвсей етемен сөзі қолланады. Көрсәтменің фармайш қысымы бұйрықның фармайш қысымыға оқшаш язылады. Біз намуна бергенміз, асаси қысымыға қарайын, заруri халатларыға қарайын ва оның тастықланышыға діққат қылын. Маузу юзастан тапшырықлар бергенміз. Бірінші тапшырықның шартын оқиман, гәпларыны оқиын, бір маңалі сөзлеріні ва фікірінің анықлығыны ифадалаушы сөз бірікмелеріні әжіратып көчір болын. Бірінші гәп. Бұйрықтан көчірме, бұйрықның фармайш қысымыдан алдыңғы қамма қысымларыны қамрап олады. Демек, бұ гәпті бұйрық, көчірме, фармайш сөзлері бір маңалі сөзлердір, оларының тәгіге чізішіңіз мүмкін. İkinci gəbdə, pattada malum kişigə müəyyən miqdardagi pul, məxsulat, uruq ya ki, başqa nərsələrini beriş lazımlıqı haqda malumat əks etdirilgən. İkinci gəbdə, patta sözü bir manali söz, onun təqiqə çizəsiz və maşıqını anaşınday təxliddə bacarəsiz. Kiyinki topşırıq taifələş cədvəli deyib nomlangan. Toifalash jadvalidan foydalanib, hayotingizda ishlatgan hujjatlarning nomini yozasiz, qo'llanish darajasiga qarab ularni raqamlab chiqasiz. Uyga vazifamiz bor. Uyga vazifa buyruq matnini tayyorlaysiz, chunki kelajakda siz bir korxonaning rahbarisiz. Бұйрық чықарасыз ва біз берген чізімі асосыда оның тәркейбі қысым, яғни заруri қысымларыны қойып чықасыз.